Assalomu alaykum, qadrli kanalim a'zolari va bo'lajak kanalim a'zolari. Kun kecha bir hafta bo'ldi, men Toshkentga borib keldim va sizlar uchun yo'l-yo'lakay Toshkent City'ga ham kirib o'tdim va vlog oldim. Lekin vlogdagi ovozlarni o'chirib qo'ydim, men shunga majbur bo'ldimki, chunki u yerda musiqalar yangiragan edi. Musiqalarga YouTube avtorskiy prava beradi, shuning uchun ovozlarni o'chirib qo'yishga majbur bo'ldim. Lekin video sizlarga albatta yoqadi degan umiddaman. O'tkazib yubormasdan albatta videoni oxirigacha tomosha qiling. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum yana bir bor qadrli kanalimiz a'zolari. Kanalim a'zolari sovuq bo'lishiga qaramay shapkani yechishga majbur bo'ldim, chunki blogga ham shapka bilan chiqasanmi deb gapirmasin deb hech kimni. Mana yana biz davom etiribmiz Toshkent City'dagi sarguzashtlarimizni, sayohatlarimizni. Xo'sh. Sizlarga albatta qiziq bo'ladi degan umiddaman. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Albatta bu videoga like bosib, kommentariyada o'zlaringizni, fikrlaringizni qoldirasizlar degan umiddaman. Biz bo'lmasam sayohatda davom ettiramiz. Thank you.
o'zi bitta Hilton mehmonxonasi sal ko'zga tashlanar ekan. Kechirasizlar, faqat shu ko'zga ko'rinyapti. Boshqa joylarni syomka qilishga bo'lmayapti. Mana. Mana bu tomonda Murod Nazarov, Murod akani nimalari? Mehmonxonalari, domlar qurilyapti. Assalomu alaykum do'stlar, yana bir bor biz mana mashinaga minibmiz. Agar videolar sizga manzur kelgan bo'lsa, agar albatta videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz hali yana ko'rishamiz. Ketdik.